To'kiladimi, to'kilmaydimi? To'kilmadi. Tushib ketadi. Tushib ketadi. Yana nima kerak? Yana qanday? Bundan ham kattaroq bo'lishga sinab ko'ramizmi? Satilga sinab ko'ramizmi? Satilga. Salfetkalar. Demak, haqiqatdan ham mana shu idishimiz 10 metr bo'lsa ham, 10 metr mana shu idishni balandligi 10 metr, xuddi shunaqa shakl yoki bundan kattaroq hajmli bo'lsa ham farqi yo'q uni. Mana bu yuzasini qancha kattaligini ahamiyati yo'q. O'shani bo'lsa ham 10 metrlik idishni shunday olib mana shunday sinab ko'rsa ham suv to'kilmaydi. Nima uchun? Atmosfera bosim bor mana bu tarafdan. Mana bu yerdan suvni o'zini gidrostatik bosimi bor. O'sha uchun. O'shanda. Yana ana. O'sha bola kinoda keyin aylantirayotgan. O'ylan tushib ketmasin bu. Tushib ketsa. Ya, bu o'sha ishonsa bilaman.